Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, bir kun kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi xabarlar anonsimiz bilan tanishing, keyin esa sizni xabarlar bilan to'liq tanishtiramiz. O'zbekiston 8 davlat bilan xalqaro aviareyslarni to'xtatdi. UzAvto yanvar oyida Asaka zavodi faoliyat vaqtincha to'xtatilishi rejalashtirilayotganini ma'lum qildi. Eng ko'p korrupsiya qaysi sohada? Shahrisabzdagi yarmarka savdo rastasida 210 million so'mlik paqquldoq aniqlandi. Toshkent Samarqand yo'nalishida qo'shimcha Afrasiyob qatnovi yo'lga qo'yildi. Kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Endi esa xabarlar bilan sizlarni batafsil tanishtiramiz. O'zbekiston 8 davlat bilan xalqaro aviareyslarni to'xtatdi. Birlashgan Arab Amirligining Abu Dhabi amirligi xorijiy sayyohlarni amirlikka kirish qoidalarini qayta ko'rib chiqib, pandemiya sababli kiritilgan ba'zi cheklovlar 24-dekabrdan bekor qilinishini e'lon qildi. Bir qator davlatlar, jumladan O'zbekistonning amirlikka keluvchi fuqarolari 2 haftalik majburiy karantinni o'tashdan ozod qilindi. Al Arabiya telekanalining Abu Dhabi matbuot markaziga tayanib xabar berishicha, 2 haftalik majburiy karantindan birinchi navbatda yashil ro'yxatga kiruvchi davlatlar fuqarolari ozod qilinadi. Gap amirlikka O'zbekiston, Avstraliya, Bruney, Vietnam, Gretsiya, Grenlandiya, Hong Kong, Xitoy, Mavritaniya, Malayziya, Yangi Zelandiya, Saudiya Arabistoni, Singapur, Tojikiston, Tayvan, Tailanddan keluvchi sayyohlar haqida bormoqda. Ushbu ro'yxatda bo'lmagan davlatlar fuqarolariga karantin muddati 10 kunga kamaytirilgan. Barcha sayyohlar amirlikka kirish uchun 96 soatdan oshmagan vaqt ichida topshirilgan manfiy PCR test taqdim qilishlari va u yerda yana bitta test topshirishlari lozim. Bundan tashqari amirlikda ko'proq muddatga qoladigan xorijliklar bir necha kundan keyin takroriy PCR test topshirishlari kerak bo'ladi. Avval takroriy testlar amirlikka kelgandan keyin 4 va 8 kun topshirilgan bo'lsa, endi 6 va 12 kun topshiriladi. Amirlik ma'muriyatda ma'lum qilishicha, yashil ro'yxat har 2 hafta qayta ko'rilib chiqiladi. Shu bilan birga Abu Dhabi Birlashgan Arab Amirligining boshqa amirliklardan keluvchilar uchun ham bir qator cheklovlarni yengillashtirgan. Jumladan, yengillashtirilgan PCR testlarining amal qilinishi va uning takroriy topshirilishi muddatlari bilan bog'langan. Bundan tashqari savdo va ko'ngilochar markazlar, restoranlar va bolalar bog'chalariga qo'yiladigan sanitar talablar yangilangan. Xorijliklarning kirishi uchun Abu Dhabidagi o'zgacha qoidalar amal qiluvchi Dubay amirligida esa 23-dekabrdan koronavirusga qarshi bepul emlash boshlanadi. Birlashgan Arab Amirligida pandemiya boshidan beri 193 mingdan ko'proq kasallanish holati qayd etilgan. Bu vaqt ichida koronavirusdan 672 kishi vafot etgan. Ayni vaqtda mamlakatda 28800 kishi virusdan davolanmoqda. Toshkent Samarqand yo'nalishida qo'shimcha Afrasiyob qatnovi yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston temir yo'llari tomonidan Toshkent Samarqand Toshkent yo'nalishida qo'shimcha 764-763 sonli Afrasiyob poyezdi qatnovi yo'lga qo'yiladi. O'z temir yo'l yo'lovchi xabarlariga ko'ra, bu bayramoldi va bayram kunlari yo'lovchilarga transport xizmatlarini ko'rsatishni yanada oshirish va ularga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. Mazkur poyezdlar joriy yil 28, 29, 30 hamda 31 dekabr kunlari qatnovlarini amalga oshirish yo'lovchilarni o'z manzillariga yetkazib qo'yadi. Chiptalarni elektron tarzda ham xarid qilish mumkinligi aytilgan. Shahrisabzdagi yarmarka savdo rastasida 210 million so'mlik paqquldoq aniqlandi. Qashqadaryo Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha, Shahrisabzdagi savdo yarmarkasida tashkil etilgan rastada 210 million so'mlik pirotexnika vositalari ushlangan. Xabarlar ma'lum qilinishicha, Ichki ishlar xodimlari tomonidan 19-dekabr kuni soat 10:20 larda Shahrisabz shahar Pillakash mahalliy fuqarolar yig'ini hududidagi savdo majmualaridan biri oldida tashkil etilgan savdo yarmarkasi rastasida katta miqdordagi pirotexnika vositalari borligi aniqlangan. Qayd etilishicha, mazkur 27 xil turdagi 1.144 dona va qiymati 210 million so'mlik pirotexnika vositalari Toshkent shahar Yunusobod tumani, Yunusobod ko'chasi 9 mavzeda yashovchi fuqaro X.B.ga tegishliligi aniqlangan. Eng
ko'p korrupsiya qaysi sohada? Kun.uz turli mavzularda kun so'rovi o'tkazilishni davom ettirmoqda. Bu safar so'rovnoma ishtirokchilari eng ko'p korrupsiya qaysi sohada ekanligi haqida fikr bildirishdi. Toshkent shahridagi yashovchi aholi vakillari eng ko'p korrupsiya ta'lim sohasida deya fikr bildirgan. Shu bilan birga qurilish hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarda ham korrupsiya mavjud deb hisoblovchilar ham bor. Hamma sohada o'ziga yarasha korrupsiya bor deydi fikr bildirganlardan biri. Shuningdek, so'rovnomada ishtirok etgan 2 nafar qizaloq va ham korrupsiya haqida o'z fikrlarini bildirib, uni juda yomon deb atadi. Korrupsiya O'zbekistonda juda rivojlanib ketgan. Korrupsiyani yengish uchun O'zbekiston xalqi birlashishi kerak deydi so'rovnomaning yosh ishtirokchilaridan biri. UzAvto yanvar oyida Asaka zavodi faoliyati vaqtincha to'xtatilishi rejalashtirilayotganini ma'lum qildi. UzAvto 2021-yil yanvar oyida Asaka zavodi faoliyati vaqtincha to'xtatilishi rejalashtirilayotganini ma'lum qildi. Kompaniyaning bildirishicha, bu yangi sifat standartlarini joriy qilish bilan bog'langan. Ta'kidlanishicha, sifat standartlariga bo'lgan talabning oshishi barcha Chevrolet modellariga bevosita ta'sir qiladi. Shu sababli ishlab chiqarishdan zarur modernizatsiya jarayonlarini amalga oshirish maqsadida 2021-yil yanvar oyida Asaka zavodi faoliyatini vaqtincha to'xtatish rejalashtirilgan. Shu bilan bir vaqtda O'zbekistonning barcha hududlaridagi Chevrolet dilerlik tarmog'i yangi standartlarga o'tkaziladi. Bundan avval dilerlik tarmog'ini Chevrolet brendiga o'tkazish ishlari eksport bozorlarida boshlangan edi. Kompaniyada ta'kidlanishicha, dilerlik tarmog'i tomonidan taqdim etilayotgan xizmatlarning sifati ham oshiriladi. Yuqori darajadagi kafolatlangan xizmat joriy etiladi. Ushbu o'zgarishlarning barchasi 2021-yilga rejalashtirilgan bo'lib, ulardan asosiy maqsad Chevrolet xaridorlari avtomobilni vakolatli dilerlardan sotib olishlari va ularga xizmat ko'rsatish jarayonidan qoniqish hosil qilishlaridan iborat.